Nabatagi mavzumuz kvadrat teylemeler. Quyida yuqoridagi teylemeler kvadrat teylemeler deyiladi. Bu yerda a, b va c sonlar. Bu yerda yana a 0 ga teng emas. Agar a 0 ga teng bo'lsa, u holda hosil bo'lgan teylem chiziqli teylema bo'lardi. Shu sababli biz a 0 ga teng emas deb qaror qilamiz. Masalan, bunga bitta misol keltiramiz. 3x kvadrat minus 5x plus 1 teng 0. A 3 ga teng, b minus 5 ga teng, c 1 ga teng. Kvadrat teylama bo'ladi. Dastlab b yoki c koeffitsientlarining biri birortasi 0 ga teng bo'lgan holni ko'rib chiqamiz. Masalan, b koeffitsient 0 ga teng bo'lsa, biz a kvadrat x qo'shib c, ya'ni mana bu teylamani hosil qilamiz. Bunday teylamalar qanday yechiladi? Misollar ko'rib chiqamiz. Birinchisi x kvadrat minus 4 teng 0. Bu yerda a 1 ga teng yozilmagan, c minus 4 ga teng. Minus 4 ni o'ng tarafga o'tkazamiz. Plus 1 ketadi. Bu teylamaning ildizlari minus 2 va 2 bo'ladi. Shunday qilib berilgan teylamaning ildizlari minus 2 va 2. Ikkinchi misol. Yana 5 ni o'ng qismga o'tkazamiz. Buning ildizlari minus ildiz ostida 5 va ildiz ostida 5. Ikkita ildizga ega bo'lyapti. Mana hisoblar ildizlari. Keyingi navbatdagi teylamamiz x kvadrat teng 0. Bu teylama faqat bitta ildizga ega. X teng 0. To'rtinchi misolimiz. Yana 9 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. X kvadrat teng minus 9. Har qanday sonning kvadrati manfiy bo'lmaydi. Shu sababli bu teylama ildizga ega emas. Bunday holda yechimlar to'plami bo'shliqdan. Demak, bu teylama berilgan teylama ildizga ega emas. Agar c koeffitsient 0 ga teng bo'lsa, u holda kvadrat teylamaning ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Bunday teylamalar quyidagicha yechiladi. Bu misollarni ko'rib chiqamiz. 2x kvadrat minus 5x teng 0. Qavsdan tashqariga x ni chiqaramiz. Endi bu ifoda 0 bo'lishi uchun x yoki mana bu ifoda 0 ga teng bo'lishi kerak. Shu sababli bu teylama ikkita teylamaga ajraydi. Birinchisi x teng 0, ikkinchisi 2x minus 5 teng 0. 0 birinchi ildizi, teylamani ikkinchi ildizini bu yerda topamiz. 2x teng 5, endi 2 ga bo'lsak 5 taqsim 2. Bu teylamaning ikkinchi ildizi. Shunday qilib bu teylama ikkita ildizga ega, 0 va 5 taqsim 2 ildizlar.